AQSh G'azoni hashamatli kurortga aylantirish rejasini ishlab chiqmoqda. 20 yilga mo'ljallangan 112 milliard dollarlik loyiha G'azo sektorini tubdan o'zgartirishni ko'zda tutadi. The Wall Street Journal nashrining xabar berishicha, Donald Trump ma'muriyati G'azo sektori uchun quyosh chiqishi deb nomlangan keng ko'lamli strategik rejani ishlab chiqqan. 20 yil davomida amalga oshirilishi rejalashtirilgan loyiha qiymati 112,1 milliard dollarga baholanmoqda va hududni to'liq qayta qurishni nazarda tutadi. Nashrga ko'ra, mazkur tashabbus Trampning kuyovi Jared Kushner hamda maxsus vakil Steve Witkoff qarashlari asosida shakllantirilgan. Rejaga binoan G'azo sektori kelajakda yuqori texnologiyali, hashamatli kurort megapolisga aylanishi kerak. Loyiha 4 bosqichda amalga oshirilishi ko'zda tutilgan bo'lib, ishlar hududni minalardan tozalashdan boshlanadi va zamonaviy transport markazlari hamda yangi shaharlar barpo etish bilan yakunlanadi. Shu bilan birga, maqolada loyihani moliyalashtirish manbalari aniq ko'rsatilmagan. Qayta qurish jarayonida G'azo aholisi, xususan falastinliklar qayerda yashashi masalasi ham ochiq qolmoqda. Bu jihatlar reja atrofida muhim savollarni keltirib chiqarmoqda.